Do'stlar, bugun Xudo xohlasa 11 dekabr 2025-yil. Navbatdagi pritsepimizni yana savdogar akalar uchun специальный tayyorladik pritsepni. Pritsepni ko'rishingiz mumkin. Buni orqasi ham ochiladi, oldi ham ochiladi. Bu pritsepimiz размер i 1,40 2,40, balandligi qo'lda o'lchaganda 1,40 bo'ldi. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Bu pritsepimiz, Xudo xohlasa, Samarqand viloyatiga sotildi. Mana pritsep ko'rinishi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bunda bemalol yomg'irda, qorda savdo qilsa bo'ladi. Ikki tarafi yopiq, mana zanjirlari, har doimgidek zanjirlari, вилка lari bilan фаркоп, топ montaj hammasini chiroyli qilib topshirdik. 15 lik Cobalt baloni, запаска balon bemalol tushadi. Mana ko'rishingiz mumkin bu pritsepni. Bunda bemalol yomg'irda ham, qorda ham savdo qilsa bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu pritsepda turgan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Sog' bo'linglar.